Nimani savoliga javob topgan ekansizlar, qo'l ko'tarsanglar, shogirdlarimiz mikrofonni berishadi. Kim qo'l ko'taradi? Bormi qo'l ko'taradiganlar? Yo'qmi hech kim? Mana, Mash akamizga mandan bitta 1 millionlik voucherli bo'y tadbirlarga berasizlar keyingisi. Keyingi safarchi yoki bugungi tadbiringiz bepul bo'ldi bugun. Bitta qarshi icha olaylik. Hayotdachi, ba'zida xijolat tortishimiz kerak emasda. O'sha xijolat tortgan odamlar orqada qolib ketaveradi. Marhamat. Assalomu alaykum. O'tiraverasiz aka, o'tirib bemalol maqtaveramiz. Mikrofonni yaqin tutib, nima kutuvingiz bor bugun? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Men bu tadbirga qatnashishimdan oldin o'tgan yillardagi videolaringizni ko'rib chiqdim. O'sha именно My Life Planner ekan. Men oldin ham qatnashib turardim. Tadbirlaringizga baribir nima desa bo'ladi? Hayot konsepsiyamni to'g'ri tuzolmayapmanda. To'g'ri, masalan, startupim bor, MVP'si bor. No, hayotda sizlardagi muvaffaqiyat o'zimni formulamni hali yarata olganim yo'q-da. O'shani to'g'ri rejalashtirishni bugun Xudo xohlasa nasib qilsa o'rganib ketmoqchiman. E'tiboringlar, chunki men beradigan narsani auditoriyaga moslab berishga harakat qilamanda bugun. Assalomu alaykum hammaga. Vaalaykum assalom. Birinchi, men doktorman, lekin asosiy muammoyimiz hozir bizni sog'liqni, ya'ni sog'liq salomatlik yo'nalishida qilayotgan narsani iloji boricha halollab olib borishda ko'p muammolar bor. Endi ko'pchiligi siramasdir, balki sirdir, ani bonus sistema, otkat, u yoq bu yoq degan narsa bor. Alhamdulillah topishim yaxshi, lekin reja yo'q. Qanday topsam shunday aniq qilib boraman. Shu yo'nalishda meditsinada endi baribir odamlarning joni bilan bo'ladigan narsa sog'lig'i bilan. O'shaning uchun halollik yo'lini bir tanlab, endi to'sqinlik ko'pda, nafs, boshqa narsalar, o'shani yengishga. Rahmat, zo'r gap. Bu juda yaxshi savolni ko'tardingiz. Bu yerda qatnashib turganimdan xursandman. Qatnashishimizdan asosiy maqsad mana shu hayotni aniq bir tartibli rejaga solib, hayotda erishishimiz zarur, ya'ni u erishishimiz uchun zarur bo'lgan narsalarni, ya'ni o'ylagan rejalarimizni aniq bir tartibga solib, uni qachon amalga oshirishni reja qilishda o'rganmoqchi edik. Zo'r. Bizneslarimizni tizimlashtirib, lekin o'zimiz hali tizimga solmaganmiz. Rejalarimizda maqsad bor, reja bor, lekin harakatga kelganda bizneslar, ishlar bilan to'xtalib qolinadi. Shuning uchun My Life Planner'ga tashrif buyurdim. Xush kelibsiz. Rahmat. Xusayin aka, mana birinchi bor qatnashishim. Xush kelibsiz. Oxirgi videolaringizda ko'rganimda bir umrlik rejalar, ya'ni har yili plan qo'yaman, o'sha yili erishaman, lekin undan oldinga o'tolmayman. Ya'ni shunga qiziqib keldim. Zo'r. Husomov Saidov, My Life Planner qanaqa ishlatadilar i bu darajaga erishishlarida aynan qanday usuldan foydalanganlar, o'shani qiziqdi. Zo'r. O'sha yangi loyihalar boshlagan vaqtimizda eski loyihalarga vaqt ajratolmay qolyapmiz. Uni qanaqa qilib rejalashtirsak bo'ladi? Yangi loyiha, eski loyiha. Yana bormi? Ozgina joyim bor ekan. Man o'tgan yilda ham qatnashgandim. O'tgan yil juda barakali keldi. Shuni yana mukammalroq o'rganmoqchiman. O'tgan yili ko'rib chiqdim, yil davomida ko'rib chiqyapman. Unchalik to'liqmas ekanda to'ldirganim. Shuni to'liqroq to'ldirmoqchiman endi bu yil. Yaxshi. Mukammalroq tushuntirsangiz, ma'qul. Inshaalloh manfaatli bo'ladi hammaga. Marhamat. Kimgadir boshqacha tuyulishi mumkin. Tadbirkorlik sohasida ham, davlat ishi sohasida ham yaxshigina o'sha natijalarga erishib kelyapman. O'sha shaxsan o'zim yil boshida kelganim, qaysi sohani tanlashda menda ozroq qiyinchilik bo'lyapti. Davlat sohasimi, tadbirkorlikmi? Da, o'sha. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Mani ismim Lobar. Xo'p, men ish sohasida juda yaxshi muvaffaqiyatlarga o'tgan yili erishdim. Alhamdulillah. Faqat bilasiz, biz ayol kishimiz, hamimiz bor, ularga ham alohida vaqt ajratishimiz kerak. Bundan tashqari o'z ustimizda ishlash uchun kitob o'qish kerakdir, qanaqadir o'z kurslar olish kerakdir. Ham undan tashqari ishda ham, ya'ni ham ko'proq muvaffaqiyatga. Mikrofon. Avvalambor, sizlarni ko'rganimdan juda xursandman. Xush kelibsiz.
Biz hudud Dushanbe'den kelyapmiz. Qayerdan? Dushanbe'dan. Ey, xush kelibsiz. Ismim Sirojiddin. Bitta qarsa ichardik. Tojikistondan ana bitta mehmonlar bor bu. Ixlosim balam sizga. Rahmat aka. Hasan akaga ham sizga ham. Rahmat. Siz menda shunday narsa borki, bir narsani boshlayman, qiziqishim yaxshi. Ketishim yaxshi. Shijoat bo'ldi, qat'iyatlik sal susroqmi deyman-da o'zim. Ikkinchisi keyin mana misolchi plan qildingiz, plandan tashqari narsalar ko'p chiqib oladi. Mayda ichida jo'ralar, u bu shuni qanday qilish kerakki, plan bilan ketishlik. Vaqt olmasini shu plan bo'yicha ketishlikni nima qilib keldim-da men o'zim asl. Shunaqa siqilish bo'lib qoladimi yozgan narsalaringiz o'xshamasdan ko'p chalg'isangiz? Bo'ladi shu. Bo'ladi. Kimda yana shunaqa bo'ladi? Qo'l ko'taringlar. Menda ham bo'ladi. Men qanaqa qilishimmi? Aytamoqda xolis. Boshlaymiz-a bo'lmasam. Xo'p. Juda yaxshi nimalar bo'ldi. Men falon savolga, piston savolga demayman. Aslida men aytayotgan narsani bugun hammamiz o'zimizni muammomizdan qaraymiz. Choyning bir tomoni bor, tepasi bor, pasi bor. Hayot ham shunaqa. Oddiy ilm bor, bir narsaga hamma o'zini rakursidan qaraydi, o'zini aqli, bilimi, tajribasi yetgancha keladi. Lekin bundoq qaraylar, hozir shu yerda o'tiribsizlar. Orqaga qarasanglar, sinfdoshingizlar bilan solishtirsanglar, farq bormi sinfdoshingizdan? Kim bilandir tengsizlar, kimdandir ancha oldindasizlar. Balkim qaysidir do'stingiz sizlardan oldinroq bo'lishi mumkinmi? Baribir ko'p narsa o'sha yuradigan davramiz, oladigan irimimiz, kimga qaraymiz, kimga havas qilamiz, kimdan nimani olamiz, tisrednis, znachimi, toyva okruzheniye deydigan narsa bo'ladi. Bugun xudo xolasa masjidga vaqt sarflab, pul sarflab keldinglar, demak sizlar xudo xolasa yaxshi davradasizlar. Men ham o'zim nimandir ixtiro qilganim yo'q. O'zimiz Hasan aka bilan biz har doim yurib tog'alarga qarardik. Nimaga tog'alarimiz bunaqa, amakilarimiz bunaqa? Yoki nimaga bitta kattaroq inson oldinga ketyapti, bittasi o'rg'a shu haligi Krisini bega hayotim shunaqaki, men har bir narsani haligi perfeksionist odamman-da. Perfeksionizm insonni qiynaydi, lekin perfeksionist odamlar hamma narsani papol uchgan bo'lishini, tizimli bo'lishini yaxshi ko'radigan odam. Shu o'rgangan narsalarimizni do'stlashamiz.